Agrobank aksiyadorlik tijorat banki aholi uchun qulay shart-sharoitlarni yaratish maqsadida bank xizmat markazlari tarmog'ini kengaytirishda davom etmoqda. Ana shunday tarmoqlarning soni yana bittaga ko'paydi. Ochilish marosimi xodimlarning asosiy majburiyatlari mijozlarga xizmat ko'rsatishga xalaqit bermadi. Ushbu bank xizmatlari markazining bizga yaqin joylashganligi juda ham qulay, sababi bizning o'quv markazimiz aynan shu bankdan uzoq bo'lmagan joyda joylashgan. O'quvchilarimizning ota-onalari uchun ham bizning xizmatlarimiz uchun haq to'lash yo'li juda oson bo'ladi, chunki bank orqali bizga mablag' o'tkaziladi. O'shaning uchun ham biz bu faoliyatdan juda xursandmiz. Hamkorligimiz juda yaxshi samara beradigan umiddaman. Bank juda ham yaxshi xizmat turlarini taqdim etadi. Masalan, biz o'z xizmat joyimizda turib ham masofaviy bu yerda bank xizmatlaridan foydalanish mumkin ekan. Bu juda quvonarli holat. Bank xizmatlari markazi faoliyati bilan ijodiy guruhimizni uning rahbari Shuhrat Hamroqulov tanishtirdi. Bank xizmatlari markazi aholiga qulay bo'lgan joylarda joylashgan va har qanday bank xizmatlarini ko'rsata oladi. Aholi 24 soat bankomatlardan foydalanish mumkin. Bankomatlar orqali chet el kartalaridan, O'zbekiston kartalaridan naqd pul olish imkoniyati mavjud. Undan tashqari aholiga kreditlar, to'lovlar va shu kabi bir qator bank xizmatlari ko'rsatib kelinmoqda. Agrobankda hozir yuridik mijozlar uchun juda katta qulaylik yaratildi. Yuridik mijozlarni hisob raqamida aylanadigan pul mablag'lariga bank tomonidan hech qanday foiz olinmaydi. Eslatib o'tamiz, yaqinda ijodiy guruhimiz Agrobankning Farg'ona filiali va Minibankiga tashrif buyurgan edi. Bank vakillarining so'zlariga ko'ra, respublikamizning barcha hududlarida ana shunday markazlarni tashkil qilish juda muhim. Mijozlarning o'zi ham bunga ehtiyoj borligini tasdiqlamoqda. Mana 5 yildirki Agrobank mijoziman. Bugungi kunda biz tadbirkorlar uchun ancha yengillik, qulaylik bo'ldi. Shahar markazi hududida, ya'ni bank xizmatlari markazi ochildi. Bu biz uchun tadbirkorlar uchun ancha yengillik. Hamma operatsiyalar bugungi kunda bank xizmatlari markazida biz uchun ancha yengil bo'lib qoldi.